Hamma hurmatli ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, hozir biz Anasoy tumanidamiz. To'g'risi hamma joyda tanqid. Tanqiddan ham charchadik. Kelajakdagi planlar qanday endi? Kelajakdagi planlar mana shu ish faoliyatim davomida mana shu yurtimizni rivojlantirishi shu Anasoy. Yangi O'zbekiston, yangi dunyo qarash bo'ladi. Yangi O'zbekistonni mana shu Anasoydan yangi Anasoy darajasiga yetkazish. Mana bu ishlarni boshlab yuboramiz, xudo xolasa. Turlarimizdan iltimos qilamiz, faqat uzoqda turib emas, kelib haqiqiy holat bilan tanishib, keyin mana shu masalalarni ommaga yoritsa biz bundan xursand bo'lardik. To'g'rimi? Bu gapingizga butun men emas, butun O'zbekiston qo'shdi. Biz hokim tomonidan to'lab berildi. Biz hozirda talabamiz. Madaniyat masalasi. Ularga kattakon alohida rahmat. Bu juda ham katta imtiyoz hisoblanadi. Sizni qanday muammongiz bor edi? O'sha o'qishga kirishim bo'yicha kvota ajratib berishini so'ragandim. Menga ajratib berdi. Fikringiz qanday? Men Rayhon O'tayeva. Mana shu tumanda 30 yildan beri yashayman. Yaqinda mana Qurshdagi almazoni bo'lgan, bizga hokim bo'lib saylandi. Biz bundan juda ham xursandmiz. Qachon tanishdingiz bilan? 1 yil bo'ldi. Kelgan paytim to'g'ri yurardi. Ancha onasi yetadigan qizlar. Sog'lig'ida mazasi yo'q edi. Oila uch sharoitini o'rgandik, bu yerda domda turarkan. Davlatimiz rahbarini birdan bir niyati, tilagi shu xalqni rozi qilish. Mana kirganidan tayyor qabulimdan kelgan uchrashdim. Ha, murojaat etdingiz. Ha, murojaat etdim. Hurmatli xushtakka, qirg'iz foydalanishga. Yo'rini yana bir gap, o'sha 5ta yoshli madaniy vatan institutiga kiritib, ularning kontrakt to'lovlari hokimimiz tomonidan to'lab berilayotgan juda ham katta quvonarli. Xullas, hokim bova, sizdan studentlar ancha xursand bo'lib qopti-da, talabalar, mana bo'lajak talabalar. Mana siz bilan yuribmiz yo'l-yo'lakay, bularni hech qachon tashkillashtirmagan, to'g'rimi? Bilmi? Rayon qanday? Chiroyli bo'ldi, go'zallashdimi? Mana yangi fontan qurilgan ekan. Shulardan xursandmisizlar? Yoshlarimizga yer ajratilyapti. Faqat haqiqatni gapiring. Haqiqatni gapiraman. Do'stlik mitli yoshlar inspektoriman o'zim. Hozir SIV rahbarlari bordi. Yoshlarga yer ajratib berdi taqdimnomasini. Biz real man xalq bilan gaplashamiz. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Ahvolingiz yaxshimi? Hokimova kelgandan keyin o'zgarishlar qanday bo'ldi Anasoy tumanida? O'zgarishlar katta, obod bo'ldi hamma tomon, chiroyli. Faqat haqiqatni gapiring, hokimova oldimizda deb qo'rqib. Yo'q, nimaga? Mana ko'rinib turibdi hamma narsa. Avval yo'q edi bular. Siz Xurshid aka, siz bir kunlik ish faoliyatingizni qanday ta'riflab berasiz? Endi bir kunlik ish faoliyatim, mana hozir ertalabdan boshlagan ish faoliyatim ko'rdim. Kun davomida mana shu tartibda rejalashtirib ketaveramiz. Asosiy birdan bir masalamiz xalqning roziligi. Endi bugungi davlatimiz rahbari olib borayotgan siyosatni mana shu joyda ijrosini ta'minlaydi. Ochiqchasida ertalab nechidan ish ekib, nechida ish faoliyatingizni boshlaysiz va nechida tugatasiz ish faoliyatingizni? Ertalab bugun qishloq xo'jaligi bilan bog'liq bo'lganimiz uchun hozir ertalab asosan dalani bir aylanib kelamiz. Bu yerdagi asosiy ishimiz boshlanguncha dalani bir aylanib ko'rib kelamiz. Qanday bo'ladi? Bugun hozir siz kelgan paytda hozir g'alla o'rim yig'imi. Mana qishloq xo'jaligi sohasida ham ko'rsatkichlarimiz yomon emas. Pullarni viloyatda 3-chi bo'lib bajardik. Bu fermerlarimizni mana mehnati, bu o'sha nafaqat fermer, bu yerda kasanachi qilib va ishsiz bo'lgan oilalarimizga ham ularga ham bitta qurtulib bo'lib berdik. Ular mana olib boqib ham oilaviy daromadini yaxshiladi, ham bizni mana shu rejamizga o'zini hissasini qo'shdi. Endi mana hozir g'alla o'rim yig'imi ketyapti. G'alla o'rim yig'imini ham agar joyiga borib ko'rsangiz, o'sha fermerlarimizni 25-30% g'alla o'rim maydoni o'ziga orolcha sifatida qolyapti. Ya'ni bu degani agar 50 gektar yeri bo'lsa 30 gektar bilan rejani bajaryapti, qolgan 15-20 gektar o'ziga foydaga qoladi. O'ziga qolyapti. Ha. Bu nima ko'rsatdi? Bu xalqni o'sha fermerni xursandchiligi. Bitta fermermiz, har bitta fermerda kamida 4-ta 5-ta ishchisi bor uni. 4-ta 5-ta ishchining orqasida nechta oila turibdi, nechta aholi jon boshi turibdi. Mana bularni, ularni xursandchiligi, ularni kayfiyati bugun qishloq xo'jaligida olib borilayotgan ishlarimiz. Keyin qarang, hozir prezidentimizni yangi qarorlari chiqdi. Tumanning o'zining iqtisodiydan olingan daromad tumanning o'ziga sarflanadi degan
Gap. Şunday, kurdu şunday. Bana bu yan bir katta imkanat, ortalık bajarılgan bütçede ortalık bajarılgan kısmı o'sha mahalliy byudjetga qoladi. Byudjetga qoladi. Yani biz mahalliy byudjetga qolgan pulni beriz deputatlar bilan birgalikda muhokama qilib, qayerga yo'naltirishni kelishib olamiz va o'sha yo'nalishni ishlatamiz. Bu yerga mana bu elektron reklama o'rnatdik. Mana bu hozir ko'rib turganingiz bitta maktabda olib borilayotgan ishlar bu. Yangi bo'lsa mahallalardagi mana ko'rib turganingiz. Mana biz yetib keldik. Yangi bo'stonda bitta maktabda o'sha Eller degan sport masterimiz bu mana bu yilda o'zida 21 ta chempion yaratdi. 21 ta chempion. 21 ta chempion. Ana. Mana bu lavhalar. Mana bu xotira bog'lar ham juda chiroyli bo'lib qopti. Bu xotira bog'i, mana bu baxtli uy. Mana biz asosiy qilayotgan ishimiz mana. Bu yerda shahar markazimizga ko'rib beradigan bu kanalimizda. Hozirdan. Mana bu nimalar to'siqlar yo'q edi. Oldin yo'q edi bu to'siqlar, ha? Oldin yo'q edi. Mana bu yerlar ko'priklar o'rnatilgan ekan. Ko'priklar o'rnatilib, mana bu to'siqlar bu yerda aholi yuradi, yosh bolalar yuradi. Biz buni birinchi navbatda xavfsizligini inobatga olishimiz kerak-da. Xavfsizligini. Bu kanalda suv ko'p bo'ladi-da. Shuning uchun xavfsizligini birinchi navbatga qo'yib, mana bu to'siqlarni qildik. Mana shu ko'chani aholiga qulaylik yaratish uchun mana shu 2 km yo'lni biz trotuar qildik. Mana bu fontanmi, nima edi bu? Bu ichiga fontan o'rnatyapmiz. Ha, fontan? Ha. Mana shu aholi, mana shu sayrgoh bo'lsa, mana shu yerdan bu yerdan ya'ni keladi. Fontan bo'lib chiqadi. Ichiga tushaveradi. Ha, fontan bo'lib ichiga tushib, o'zida aylanaveradi. Salqin keladi. Bu kimning ideyasi bo'lgan? Qanday chiroyli bo'libdi lekin ideya. Biz ham yangi qilayotgan ishlarimiz mana shu tumandagi faollar bilan birgalikda mana shuni qilyapmiz. Ha, mana anchagina chiroyli bo'lib qopti, baxt uyi. Mana Arasoy tumani o'zgarishlar. 15-20 kundan keyin kelsangiz, bu yerdan bir katta o'zgarishlarni amalga oshiramiz. Ya'ni jetski plashatkalar qurilgan ekan. Ha. Bolalar o'yingohlari qurilgan. Daryodan bir chiroyli qilib hozir ikkasi bo'yicha workout. O'yingohlarini qurish belgilandi, mana hozir yo'llar tomonda. Bu ham juda o'zini yaxshi samarasini berdi. Kechki payt odamlar, o'sha yoshlarimiz juda ko'p bu yerda. Workout bo'yicha chempionatlarni o'tkazdik. Bu varkoutni har bitta mahallada bittadan qurdik hozir biz. Qaysi bir mahallaga borsangiz, kechki payt o'sha mana trotuarni. Ha, 2 km mana shunda yo'lakchalar. Piyodalar yo'lakchasini tashkil qildik. Mana yerda bolalar o'yingohi. Bular ham 1-2 yil bo'lib qoldi qurilganiga. Ha, bular oldin shu bu yerga qachon o'zgartirib bo'ldi? Muhtaram yurtboshimizning mana shu 2016-yil Jizzax viloyatidan Sayrovolda faollar bilan uchrashuv mana shu Arnasoy tumanida bo'ldi. Mana shu Arnasoy tumanida 2016-yil tashkil qilingan bo'lsa, 2016-yildan keyin o'zi Arnasoyda yangi Arnasoy paydo bo'ldi. Mana shu yangi qurilgan binolar, yangi qaysi inshoot bo'lsa, hammasi 2016-yildan keyin mana shu o'tgan 4-5 yil davomida qilingan ishlar bu hammasi. Albatta bu asta-sekinlik bilan olg'a boryapti. Lekin bu 2016-yildan oldin kelganingizda bu yerda bir ovqatlanadigan joyda o'zi yo'q edi. Shunday. Bir ovqatlanadigan joyda o'zi yo'q edi. Xurshid aka, mana bu qarang, lekin o'tgan safargi murojaat tumanga juda ham yaqin. Mana shu kanal bo'yicha yana bir 500 metrdan keyin o'sha ko'prik. O'sha ko'prik haqida siz nima deysiz? Qani tez kunlarda mana siz o'tgan safar intervyuingizda yana qurilish bo'yicha o'rinbosarim sizga batafsil tushuncha bergan. Biz buni qilib beramiz. 1 sentyabrgacha amalga oshirib beramiz. 1 sentyabrgacha amalga oshiramiz. Ko'pchilik kommentariyaga yozyapti. Yo, biz o'zimiz men o'zim ham borib ko'rganman. Albatta bu mablag' bilan bog'liq. Biz hozir asosiy mablag'larimizni obod qilishimizda bor. Men o'zim borib ko'rganman buni. O'sha 1 sentyabrga bitirib beramiz. Xudo xolisa nasib qilsa, shu kunlargacha xudo xolisa. O'rdagi hollarga hammasiga tushuntirganmiz, masala yo'q bu bo'yicha. Yaxshi. Mana Arnasoy tumanining ko'rinishi. Bu yerda musiqa maktabimi? Musiqa maktabi. Mana bu tomonlarda do'konlar. Do'konlar yangi. Mana sizga hozir ko'rinayotgan bo'lsa, hozir aytishim kerak, vaqt o'tdi. Mana tomonga bu ham do'konmi? Bu nima ekan? Yengil konstruksiyalar nimalar? Kechki payt bu yerda marojnoxona. Marojnoxona bo'ladi-ku bu yerda. Xurdok sotadi, marojno sotadi. Tadbirkorlarga qanday qulayliklar yaratilyapti Arnasoy tumanida? Tadbirkorlarga barcha qulayliklar yaratilyapti. Tadbirkorlar bilan uchrashuvlar tashkil qilyapmiz. Qanaqa muammolari bo'lsa, yechib boryapmiz. Tadbirkorlar muammosi nima? Asosan kredit, yer masalasida. Kredit, yer masalasi.
Bularda hem tadbirkarlar bana uçurasınız, tadbirkarlarımızın kursan. Biz özümüz tadbirkarlık ki yöneldiriz bu içe tarif batkı var hepimizde. Hazır mamması var tadbirkarlık ki o bunu... Ama işimiz yıkıştık bu bile şugullanmamız. Lakin biz şugullan birge caylarda var tadbirkarlık ki şugullanış bu içe düşündürse bu arada. Tadbirkarlık ki yöneldiriz bu içe. Bu boyunca o şey, yaşlarımızda kim tadbirkar olmak için olsa tadbirkarlarla bir pülüs, bir dastörü boyunca onlarla biriktir yapmaz. Bir yerde hala bana ağlı sütüman, tüpü sütüman bakan için bu cüda tadbirkarlığımızı rojlanıp gittik etmemiz. Lakin bana şimdi rojlantırış boyunca biz senin bilgenimiz yok. Bu bankler bilen bir yerlikte o şey cayda asası birden bir bana şimdi neden çıkıp gitsiniz tadbirkarlık rojlantırış. Bu tamında yaşayış akarısı gibi çıralık yine spor meydançası kurulgan eken. Mana sport maydonchasi mana hozir men aytsizga workout degan bu yerda workout bor, basketbol bor, voleybol bor, badminton bor, mana orqamda chiqish bor. Buni hammasini komplekt qilib qo'yganmiz-da. Mana bu yer kechib qaytsangiz, odam juda g'ovjum bo'ladi mana shu yerda. Yana bitta savol desam, savol yo'q, masalan, kommentariyada mana. Ko'pchilik aytadi, bu yerda mana piyodalar yo'lakchasini ko'ryapsiz. Hozir biz rejalashtirdik, buni chekka-chekkasiga skemaga qo'yib chiqamiz odamlar o'tirish uchun. O'tirish uchun? Mana oldimizdan yana bir qizimiz kelyapti. Xudo xolasa, gaplashing mana shu qizingiz bilan. Nima deydi? Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Madinaxon to'xta. Yaxshimisiz? Qani? Qanday sizga tumandagi o'zgarishlar qanday bo'lyapti? Sizga tuman hokimiyati qanday sizga murojaatlaringiz bo'lsa, murojaatlar o'zgar o'rganib beryaptimi? Sizni o'zingizni shaxsiy fikringiz tuman haqida. Shaxsiy fikrim juda ham chiroyli bo'lgan, ko'rkam bo'lgan. Oldingiga qaraganda hozir mana ancha o'zgarishlar yaxshi. Viloyatdan kamjonimiz yo'q. O'zgarishlar katta. Hokim katta rahmat aytaman. Umrlar uzoq bo'lsin. Rahmat. Yurtimizga rahmat. Avvalo prezidentimizga rahmat. Yurtimiz tinch bo'lsin. Nima deymiz? Sizga o'qishlaringizga omad tilab qolamiz. Kuzatuvchilari, biz bugün Anasoy tumanida bo'ldik, mana ko'rdik qancha chiroyli o'zgarishlar bo'lganligini, mana o'zingiz realni ko'rdik, xalqdan ham intervyuni oldik. O'zgarishlar to'g'risida o'zim shaxsiy fikrim bo'ladigan bo'lsa, tumanda haqiqatdan o'zgarishlar bo'lgan. Kamchilik endi hamma tumanda ham bor. Kamchilik hamma tumanda ham bor. Endi Xudo xolasa bu kamchiliklarni etapma-etap yechiladi Xudo xolasa. To'g'rimi? Xurshid aka, bo'lmasa siz bergan intervyuingizga mingdan ming rahmat. Xudo xolasa yaxshi yana o'zgarishlar bo'ladigan umiddamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.